Hammaga salom, bu Texnogo kanali. Bugungi telefonimiz Oppo A57s telefoni, ya'ni Oppo telefoni hozirgi kunda juda ham ommabop telefon bo'lib qoldi. Hozir ochishdan boshlaymiz. Muxlislarimiz Oppo telefonlarini obzor qilinglar deyishdi. Biz Oppo telefonimizni mana obzor qilishni boshlaymiz. Dizayniga keladigan bo'lsa, dizayni juda ham chiroyli, kompaktli, turburchak, qirrali telefon shaxsan o'zimga ham yoqadi. Chap tomonidagi qismiga keladigan bo'lsa, nano sim karta, telefonni baland past qiladigan knopkasi. O'ng tomoniga keladigan bo'lsa, otpechatka va telefonni o'chirib yoqadigan knopkasi. Telefonimizning ekraniga keldik. Ekrani IPS HD+ 605 dyum, 60 Hz ishlaydi. Endi telefonimizning usti qismidan ichki qismiga o'tamiz. Protsessori MediaTek Helio G35 8 yadrli 12 nanometr. Ichki xotirasi 64 tali, Asus 4 GB va buni 128 talisi ham bor. Bu telefonimizning juda ham zo'r tomoni, ya'ni batareykasi 5000 amper. Bu degani bemalol o'yin o'ynasangiz bir kunga yetadi. Va zaryadkasi keladigan bo'lsa, zaryadkasi super vostda to'ladi, 33 vatta to'ladi. Bu degani juda ham tezkor. Tez vaqtda zaryadkasi to'ladi telefonga. PUBG muxlislari shoshilmanglar, tez qilib ko'rdim telefonimizni, videoni oxirida qo'yamiz. Sizlarga fishkalarimizni aytib o'taman. Bunda ikkita SIM karta va bitta qo'shimcha flashka qo'ysangiz bo'ladi. 3.5 mm audio jeki bor. NFC ni poddeshka qiladi va yomg'irda ham telefonni bemalol ishlatib ketsangiz bo'ladi. Bu degani telefonni suvga tiqib ishlatish kerak degani emas. Telefonimizda faqatgina 4 GB bilan Azure cheklanib qolmaysizlar. Bunda virtualni Azure qo'shsangiz bo'ladi. 1 GB dan 4 GB gacha qo'shsangiz bo'ladi. Ya'ni 4 GB qo'shsangiz 8 GB xotira bo'ladi. Telefonimizning qiziq joyi keldi, ya'ni kamerasi. Asosiy kamerasi 50 megapiksel, ikkinchi kamerasi 2 megapiksel, ikkinchi kamerasi portret rejim qilib oladi, asosiy kamerasi faqatgina rasm va videoga ishlaydi. Videosi keladigan bo'lsa, videosi 4K razrishini olmasa ham Full HD 30 ta kadr oladi. Oldi kamerasi ham, orqa kamerasi ham. Selfie kamerasi ham yaxshi ekan, mana ko'rishingiz mumkin. Men o'zim ulgurmay qoldim. Bu telefonimizda sizlarga yoqqan bo'lsa va uni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, sandiqshop.uz saytiga murojaat qilishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing, shu telefonni siz ishlatgan bo'larmi deylar, kommentariyada yozib qoldiring. Hammaga rahmat.